Mavzusdan uzoqlashmaymiz. Shu kunlarda hududlarda maktab bitiruvchilarining oliy ta'limga kirish ko'rsatkichlari sarhisob qilinmoqda. Yaxshi natija ko'rsatgan maktablar rag'batlantirilyapti. Andijon viloyatidagi ana shunday yuqori natijalarni qayd etgan ta'lim muassasalari bilan muxbirimiz lavhasida tanishishingiz mumkin. Bir yil ilgari ushbu maktabni oliy ta'limga kirish ko'rsatkichi bo'yicha 96% natija qayd etib, birinchi o'rinni egallagani haqida xabar bergan edik. Bu yil esa ushbu ko'rsatkich yanada ortdi, ya'ni bitiruvchilarning 100%, ya'ni 46 nafar bitiruvchilar talabalikka qabul qilindi. Bunda albatta mahoratli pedagoglar jamoasi hamda maktabda yaratilgan sharoitlarning o'rni beqiyos. Matematika va fizika faniga ixtisoslashgan ushbu maktabda ayni paytda 7-11 sinflarda jami 430 nafar o'quvchi tahsil olmoqda. Ularga aniq fanlardan darslar malakali pedagoglar tomonidan interfaol usullarda olib boriladi. Ta'lim ko'rsatkichi eng yuqori maktab sifatida tan olingan. Shu sabab nafaqat marhamatliklar, balki viloyatning barcha tumanlari, hatto qo'shni Namangan va Farg'ona viloyatlardan ham kelib tahsil oluvchilar ko'p. Bitiruvchilarni oliy ta'lim muassasalariga kirish ko'rsatkichi bo'yicha ushbu maktab doim birinchilikni qo'ldan bermaydi va bunga sabab nima deb o'ylaysiz? Bunga sabab bizdagi pedagog xodimlarni ahillikda, inoqlikda, har bir bolani o'zini oilaviy sharoitidan, bolani qobiliyatidan kelib chiqqan holda individual ishlashi, jamoaviy bo'lib, har bir bolaga alohida-alohida jamoaviy kerak bo'lsa yondashishida deb o'ylayman. Mana bu yil oliy ta'limga yana o'quvchilarimiz soni 46 nafar bo'lsa, shu 46 nafarni yana 100% ko'rsatish bilan oliy ta'limga qamrab oldik. O'qituvchi o'zini ustida ko'proq ishlasa, ko'proq harakat qilsa, bolaga yaxshi sifatli ta'lim bersa, O'zbekistonning kelajagi yaxshi quriladi. 46 nafar talabalikka qabul qilingan yoshlarning 15 nafari davlat grandi asosida tahsil olish imkoniyatini qo'lga kiritdi. Ular orasida Salohiddin ham bor. Westminster, Webster, British Management University, Cambridge va Toshkent Singapur Management rivojlantirish institutidan talabalikka qabul qilinganligim haqida so'rovnomalar keldi. Men bularni ichidan Toshkent Singapur Management rivojlanish institutini tanladim. E'tiborli jihat, reyting natijalariga ko'ra Andijon viloyatida 4 ta maktab mana shunday yuqori natijani qayd etgan, xususan Xo'jaobod tumanidagi 40-chi davlat ixtisoslashtirilgan maktab-internatidan ham 25 nafar bitiruvchilar talabalikka qabul qilindi va ularning deyarli yarmi nufuzli oliygohlarga davlat grandi asosida o'qishga kirdi. O'tgan yili 90% natija erishgan paytimizda o'zimiz oldimizga katta niyat qilib qo'ygan edikki, keyingi yilga 100% natijaga erishamiz va bu maqsadimizga erishdik. Bu albatta butun jamoamizning g'alabasi, muvaffaqiyat deb o'ylayman. Ayni paytda qahramonlarimiz singari 305 nafar ilmga chanqoq yoshlar tahsil olmoqda maktabda va ular ham ustozlardan olayotgan bilimlarni oqlagan holda kelgusi yili bugungidek natijani ko'rsatadilar. Imtiyozli tarzda davlat grant asosida Andijon qishloq xo'jaligi va agrotexnologiyalar institutiga marketing sohasiga grant asosida o'qishga qabul qilindim. Men bundan juda ham xursandman, chunki ustozlarim mehnati, ustozlarimizdan olgan ilmlar shu menga yordam berdi. Maktabda olingan bilim kelajak uchun mustahkam poydevor bo'lishini inobatga olsak, bunday dargohlar kerak jamiyatga.